Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimizni to'rtta to'rtta rom добор lari bilan Oltinko'l tumaniga olib keldik. Akamiz chiroq uy solgan ekan, mana endi ichkarilarni hozir ko'rsatamiz. Bu tashqarini akfa qilib olgan ekan. Biz ichkariga MDFlarni olib kelib o'rnatib bo'ldik. Inshaalloh, Xudo xohlasa, mana ko'rib turishinglar mumkin. Juda ham chiroyli holatda chiqdi. Shu romlarimiz high-tech fasonda. Akamiz shuni tanlovdi. Shuni qilib berdik. Ichkari добор lari bilan bo'ldi hammasi. Mana romlarimiz. Mana eshiklarimiz, Xudo xohlasa. Bu beliga eshik qisib qolmaslik, pemni qisib qolmasligi uchun biz beliga yog'och qo'yib qo'yganmiz. Зазор o'zini holatida qoladi. Mana. Juda ham chiroyli chiqdi. Добор lar bilan yaxshi bo'ldi, Xudo xohlasa. Ochilib yopilishlari ham, замок lar ochilmasa, замок larni ham juda ham yaxshi baquvvatlardan qo'yganmiz. Mana kalitlarni ham 5 tada yaxshi. Добор larni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ichki tarafi добор lari. Podog'onni ham o'zidan qilib berdik. Mana bemalol ochilib yopilishlari ham, mana o'rtada bitta qanot ochilib yopiladi. Mana eshigimiz ham, Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish установка si ichida. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Juda ham chiroyli chiqdi. Yoqqan bo'lsa bitta like, подписка bosib qo'yamiz. Kanalimiz keyinroq tarqalishi uchun. Hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bemalol telefon raqamlarimizni pastda yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqa olasizlar. Rahmat, salomat bo'linglar.